Allah Kur'an-ı Kerim'de aytadı ki, agar meni bergen nimetlerimge şükür keltirsiz, onda sizge yana ziyada kılıp beremem dedi. Arap tili kaidesine muvafık, agar bu ayetini okusak, la estağizubillah, la inşakartum, la azidennekum. Bu yerde takip degen narsa işletil yaptı. Bizi Özbekçe'de bunu aynı tercümesi yok. Takip degenimizde yana degen söz kep çıkardı. Allah aytibdi ki, agar bergen nimetimge şükür kılsız, yana beri oraman deyipti. Demek şükür kılmaklık bilen bolarken. Huddi bana şu ayetini tafsirinde, meşhur tafsir kitabımız var. Bizni Hanefi mezhebge taalluqli bo'lgan tafsirlerimizden tafsir-i ruhul beyan degen bir tafsir var. Kadimi tafsir kitap. Bu kitapta ko'proq ayetler tagida kısa hikaye şu ayetki taalluqli bo'lgan vakiyelerde ham bayan kılıp boriladi. Bana şu ayetini tagida ruhul beyanda bir hikaye keltiribdiler. Bani İsrail davrida, yani bizim Peygamberimiz aleyhisselamdan avvalroq bo'lgan bir Peygamber aleyhisselamni davrida bo'lgan vakiyeni yazıp koyibdiler. Yazışlariga qaraganda Bani İsrail davrida yaşagan Peygamberlerden biriga Allah amr kıldı. Bir xonadon, bir oila Alloh tomonidan ixtiyor qilib tanlanildi. Va o'sha payg'ambar alayhissalomga amr qilinib, u oilaga borib aytishligini, ularning hayoti ikki qismga bo'linganligini aytishligini yetkizdi. Bu buyruqni yetkizdi. Payg'ambar alayhissalom ularning oldiga borib, Allohning salomini yetkizib turib, sizlarni hayotingizni Alloh ikki qismga bo'libdi. Bir qismi saodat, ya'ni baxtlik, ikkinchi qismi shaqovat, ya'ni baxtsizlik ustiga qurilar ekan. Agar ikkalangiz eri xotin turmushingizni davom ettirib, buni bu yog'iga 50 yil ya'ni umr ko'rsalaringiz yoki 30 yil umr ko'rsalaringiz, shundan 15 yili teng yarimi baxtlik, teng yarimi baxtiqarolik bilan o'tar ekan. Alloh meni sizlarni oldingizga yubordi kim? Mana shu oila, shu bandalarim o'zlari tanlasinlar, qaysinisini avval beray. Baribir bo'lib qo'yganman hayotini ikki qismga debdi Alloh. Baxtlik, baxtsizlikka. Xohlasa avval baxtlik davrini beray yoki baxtsizlikni beray, tanlashni ixtiyorini ularga berdim. Hali gapni eshitib, eri xotin uzoq munozara va muzokara va tafakkurlaridan keyin to'xtalimga kelishib, ayollari bir tomon bo'lib aytibdiki, bizga baxtlik davrini bersin. Avval baxtlikligimizni olaylik, keyin uyog'ini ko'ramiz. Shu daqiqadan boshlab ularning hayoti tubdan o'zgaribdi. Chunki Allohning va'dasiga muvofiq ular dunyodagi eng baxtli oilaga aylanibdi. Baxt degan tushuncha qanaqa bo'lsa, shuni hammasi boradi. Salomatligi yaxshi, oilada xotirjamlik, iqtisodi yaxshi, farovon turmush, go'zal hayot, bola chaqa va hokazo. Lekin ular har kuni ayoli eriga eslatarkan, esingizda bo'lsin, bu kun bizga g'animat. Oldimizda baxt qaro kunlar turibdi. Baxtli ekanmiz, buni g'animat bilib olaylik. Keling, hozir tashvishimiz yo'q mahalda, fikrimiz chalg'iganmagan mahalda Allohga ibodatimizni qilaylik. Allohga shukronalarimizni qilaylik. Kambag'al yetim yesir beva bechoralarning holidan xabar olishlik imkoniyatimiz bor hozir. Ertaga biz ham shular qatori bo'lib qolamiz. Shunday ekan, keling bugun qo'limizdan yordam kelib turganda ularga yaxshiliklar qilaylik. Allohning bergan baxtlik ne'matini g'animat bilaylik. Oilada arzimagan narsaga janjal chiqarmasdan, hamma narsani orqaga surib, faqatgina bergan ne'matdan unumli foydalanib, ihson, saxovat, ibodat, yaxshilik, xayrlik bilan hayot kechiribdilar. Kunlardan bir kuni eshigi taqillabdi. Allohning belgilab qo'ygan muddati, baxtlik davri ham nihoyasiga yetibdi. Eshikdan yana o'sha payg'ambar alayhissalom kirib kelibdilar. Ularni oldilariga kirib o'tirar ekan, yana Alloh meni sizlarni oldingizga yubordi. Agar yodingizda bo'lsa, Alloh sizni hayotingizni ikki qismga bo'lgan, baxtlik va baxtsizlikka ajratgan, o'zlaringiz baxtliligini tanlagan edingiz. Endi sizlarni oldingizda baxti qarolik, shaqovat, baxtsizlikka nima kirsa, sog'lig'ini ketishi, iqtisoddan ayrilish, xotirjamlikni ketishi,
qanaqa baxtsizlik bo'lsa, shu baxtsizlik hayotingiz boshlanadigan davr boshlanadi. Lekin Alloh meni sizlarning oldingizga yuborib shuni yetkizdiki, bu oila, bu bandalarim men ularga baxtlik davrini berganimda shu qadar g'animat bildilarki, shu qadar shukr qilib yashadilarki, men ularni keyingi baxtsizlik davrini ham baxtlikka almashtirdim. Bundan keyin umrlarini oxiriga shunday yashaydi degan xabarni yetkizib qo'yishni buyurdi dedi. Aynan Alloh taoloning Qur'oni Karimdagi meni bergan ne'matimga shukr qilsangiz yana qaytarib ziyoda qilaman degan oyatini tagiga shu hikoyani ulug' mufassir yozib qo'yibdilar. Bo'lgan voqeani keltiribdilar. Bejiz emas. Agar bunga yaxshi hammamiz bir nazar tashlasak, o'tirgan hammamiz o'zi hayotimiz ikki qismdan iborat. Hammamizda bu narsa bor. Bir kun sog'lom bo'lamiz, bir kun kasal bo'lamiz. Bir kun ishimiz yurishib ketadi, bir kun yurishmaydi. Bir kun qiyinchilik, bir kun mushkul. Lekin hammasi bor, ammo bir narsani esdan chiqarmaslik kerakki, hayot shunday davom etadi. Alloh bizlarni turli-turli holat bilan imtihon qiladi. Faqatgina Allohni bergan ne'matiga shukrona qilmaymiz-da, ana bundan keyin bu ne'matni qo'limizdan boy berib qo'yibgina afsuslanib qolamiz. Shunday bo'lmasligimiz uchun azizlar, Allohni bergan har bir ne'matidan unumli va go'zal foydalanib qolishlik. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu va salamu ala ashrafil mursalin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram aziz jamoatul muslimin, hurmatli hojdadalar, hoji akalar, akuka dindosh, yurtdosh, birodar azizlar. Allohning marhamati bilan sizlar bilan bugun ulug' kunlarda mana shunday bir Rajab oylarida ko'rishligimizni nasib qilib turibdi. Allohga shukr qilishimiz kerak. Shu kunlarga bizni sog' omon Alloh yetkizdi. Mana Alloh nasib qilsa Ramazon oylariga ham oz qolyapti. Rajabdan keyin Sha'bon, ana bundan keyin inshaalloh Ramazon oylari. Bu oylarda azizlar aslida inson Ramazonga tayyorlanish kerak. Qanday qilib ma'naviy tayyorlanishimiz kerak? Eng birinchi o'zimizni poklashimiz kerak. Gina adovatlarni unutishimiz kerak. Bir-birlarimizni kechirishimiz kerak. Bir-birlarimiz bilan ahil bo'lishlikka, bir-birimizga mehr muruvvat ko'rsatishlikka, yaxshilik va ezgulik qilish yo'liga o'tishimiz kerak. Bu oylar shunaqa oylar. Shuning uchun ham mana shu oyda ko'proq roza tutiladi qo'lidan kelganlar. Ba'zi bir insonlarga ihsonlar qilinadi. Kambag'al, yetim, yesir, beva bechoraning holidan xabar olinadi. Uzoq yillar arazlashib yurganlar bo'lsa, hatto yarashiladi. Mana shu kunda biz bugun sizlar bilan ko'rishib turibmiz. Muhtaram azizlar, Alloh haqqo azza va jalla Qur'oni Karimda aytadiki, "Istaizu billah va la in shakartum la azidannakum" deydi. Agar meni bergan ne'matimga shukr qilsanglar, sizlarga o ne'matni yana ziyoda qilib beraman dedi Alloh. Ammo o'sha ne'matimga noshukrlik qilsanglar, unda sizlarga meni azobim qattiq bo'ladi deb marhamat qildi. Shunday ekan, Qur'oni Karimdagi ushbu oyati karimadan kelib chiqib aytamanki azizlar, Allohni bergan ne'matini har biriga shukr qilaylik. Ana shunda Alloh bizga ziyoda qiladi. Ayniqsa biz namozxonlar bu yerda o'tirgan otaxonlardan iltimos qilardikki, bir uylaringizda dasturxon atrofida o'tirganda nabiralaringizga, farzandlaringizga, qiz va kelinlaringizga bir shukronalikni gapirib bering aziz otaxonlar. Chunki bular shunday bir davrda tug'ilishdiki, vatan mustaqil bo'lganda istiqlol degan ne'mat ichida tug'ildilar. Bular sobiq tuzumni ko'rmadilar. Din afyundur degan shiorni his qilmagan bular. Bir paytlar qancha qiyinchiliklarda boshimizdan o'tkazganmiz. Diniy qadriyatlar, milliy qadriyatlarimizni hech qaysisini hayotga tatbiq qila olmaganmiz-ku. Men eslayman, shunday odamlar bo'lganki, katta ishlarda ishlagan, otasini janozasida tura olmagan. To'g'ri, hech kim bejanoza ko'milmagan, hech kim benikoh turmush qurmagan o'sha mahalda ham. Rahmat sizlarga, kattalarga ming rahmat. Qattiq turib bildirmasdan bo'lsa-da, oshkora qilmasa-da, lekin benikoh turmush qurmagan, bejanoza ko'milmagan, ammo lekin bemalol janozada ishtirok eta olmagan-ku. Bemalol ibodat qila olmagan-ku. Bugunchi azizlar, bugun o'zingiz ko'ring, masjidlarimizga qarang, atrofimizga qarang.
ibodatimizga berilayotgan erkinlikni ko'ring. Ayniqsa mana shu keyingi 3 yillikni olaylik, mana hojdadalar ko'rib turibsizlar. 3 yillikni olaylik azizlar. Muhtaram yurtboshimiz mana shu yurtimizga prezident bo'lgandan keyingi qilingan ishlardir. Endi shukrini ham qilishimiz kerak, minnatdorchilik bildirishimiz kerak-da. Birinchidan, masjidlarimiz birdaniga qancha obod bo'lib qurila boshladi. Toshkentni azimda o'zida hozirgi kunda 10 ortiq masjidda qayta qurilyapti. Mana bu Suzuk ota masjidimiz, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining nomidagi masjidlar, Ilon otani mana Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu nomidagi masjid. Azizlar, bu masjidlarimizning go'zalligini qarang. Toshkent shahrida qancha go'zal masjidlarimiz, tahoratxonalari qanday sharoiti bilan, hatto ba'zi bir chet ellarda yo'q sharoitlar bilan bizning masjidlarimiz qurilyapti. Mana kirib bemalol namoz o'qiyapmiz. Axir bu Allohning ne'mati emasmi? Bir paytlar qila olmaganmiz-ku. Mana otaxonlar biladilar. Hayit kunlari hayit namozini o'qiyman deb qabristonlarda qochib yurib o'qigan bechoralar. Hozirchi hayit namozini ado qilishligimiz uchun hayit namozini davlatimiz bayram deb e'lon qilib, dam olish kuni qilib beryapti. Buni mana otaxonlar hozir ko'rib turib ko'zlariga yosh olyapti. Allohning marhamati ekanligini his qilish kerak azizlar. Qanchalik darajada bizga hozir bir imkoniyatlar bo'lib turibdi ibodatimiz uchun. Qancha sharoitlar bo'lib turibdi alhamdulillah. Ammo bu narsalar bo'lmagan. Hayit namozlari, Ramazonlarimizda xatmi Qur'onlar buning uchun albatta Allohga shukr qilishimiz kerak. Mana kattalar aytsin. O'zbekistondan borgan bo'lsa 10 ta odam hajga borgandir. Lekin hozir 7 mingdan ortiq odam hajga boryapti. Umrani tasavvur qilmagan, bir paytlar umra nima desa tushunmagan. Hozirchi azizlar, umraga hech qanaqa navbatsiz ketyapti mana. Har kuni uchilyapti. Alloh nasib qilsa bir kunda 3 reys qo'yamiz deb diniy qo'mita rahbariyati va'da berib turibdilar. Shuncha odamlar umraga boryapti. O'g'illar borib Ka'bani oldi, otasi bilan onasining qo'lini ushlab duosini olib kelyapti. Bunaqa ishlar qila olmaganmiz. Qancha yosh yigitlarimiz borib yig'lab kelyapti. Ka'bani oldida otamning duosini oldim. Ka'bani oldida onamning duosini olib oldim deb. Bu katta baxt emasmi? Yoki bo'lmasa bir paytlar to'y qilsa to'yiga kirmagan, mahallamizda kelib bo'lsa gaplashmagan qora ro'yxat degan narsani yo'qotib, mayli xato qilganlarni kechiraylik, jamiyatga qo'shaylik deb qanchasini to'g'ri yo'lga soldilar. Kechirildi. Qancha odam af bo'lib chiqyapti. Bir otaxon yig'lar edi bir paytlar. Men o'zim ko'rganman. Bir marosimda o'tirsak, oldiga taom qo'ysak, yemasdan yig'layapti. Bolam turmada, uyimga taom qo'ysam, shirin taom bo'lsa, yolmayman bolam ko'zimga kelib deb. Ana o'sha bolalar chiqdi turmadan af bo'lib. Bu ishlarda hammasi shukr qilish kerak bo'ladigan ne'matlar emasmi? Muhtaram yurtboshimiz hammani kechiryapti. Hamma xato qilgan bo'lsa, xatosini tushunsin, chiqaringlar, jamiyatga qo'shinglar. Qachon ko'rgansizlar? Mana mahalla-mahalla yurib biz oqsoqollar ko'ringlar. Diniy ishlari bo'yicha qo'mitaning raislari o'zlari shaxsan diniy idora birgalikda katta-katta rahbarlar, hatto tuman hokimlari o'sha af bo'lganlar bilan ijtimoiy ko'makka muhtoj hammasi bilan nima qilib beraylik deyapti. Nima desa qilyapti. Hamma sharoit yaratilyapti. Farzandlarining o'qishlarini so'ralyapti. Ularni holidan xabar olib, do'st bo'lib, bir yurtni farzandi bo'lib, shuncha ne'matlar. Lekin biz nima qilyapmiz? Biz xalqimizga iltimos qilyapmizki, mana shu masjidlarimizda domlalarimizga aytdik. Yoshlarimiz internet ta'sirida boshqa shu paytgacha ota-bobolari qilmagan mazhabimizdan, Imom Azam mazhabidan boshqacha holatda ibodat qilayotganlarni ko'ryapsizlar-ku. Biz yana o'yladikki, mayli bilmagandan qilayotgan bo'lsa, katta-katta imomlarimizdan iltimos qildik. Peshin namozida Hanafi mazhabimizni ta'limotini o'rgatinglar dedi. Qachon bo'lgan otaxonlar, qachon bo'lgan akukalar aytinglar, peshin namozida domlalarimiz Hanafi mazhabining haqiqiy mohiyatini tushuntiryaptilar. Mana kecha shahrimizdagi Imom at-Termiziy masjidining imomlari Isxoqjon domla, Alloh u kishini salomat qilsin. Mana shunaqa mavizalarda peshindagi darslardan birida odamlarga aytyapti. Ota-bobolarimiz qilgan yo'lini qilaylik, bemazhab bo'maylik. Biz qadim-qadimdan Imom Azam mazhabida ibodat qilib kelganmiz deb gapirsa, ba'zi birlari buni atiylatdan fitna qilib, ey domla odamlar tafriqaga chaqiryapti, odamlarni noto'g'ri yo'lga boshlayapti. Allohdan qo'rqinglar. Axir biz Allohning amriga bo'ysunishimiz kerakmi? Alloh Qur'oni Karimda astazu billah va atasimu bihablillahi jami'an va la tafarraqu deb qo'ymadimi? Shariat arqonini mahkam ushlanglar, turli firqalarga bo'linib ketmanglar deyapti. 70 ga 80 ga kirgan otaxonlar o'tiribdi bu yerda, kattalar o'tiribdi. Bir ko'ringlar, qaranglar. Qachon bizda shunaqa namoz o'qish bo'lgan?
Kaçan körgensiler kolunu kindigini tepesinden köhreye koyu alıp namaz okuyanlarını? Kaçan körgensiler ayağın uçlaki kirip okulişlerini? Kaçan körgensiler kollarını rafiyadayın kılıp kütergenlerini? Bu genmi şunaka? Bana avvalki davırlardaki namazlarımızı esleyelik. Bizni Hanefi mezhebimizde kanaka bir adab bilen okulingen. Bunga albatta biz hareket kılışımız gerek, kuttu koşunu saklap balışke. Bizim mezhebimiz, azizler, en büyük mezheb. Biz ayet yapımız ki, hammamız doğru bitti yolda yürüyelikdi. Tafrika kımaylik, bana şunda şükür boladı. Eğer ki bir adamlarda ihtilaf görse, inime kılışımız gerek. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ayet ediler ki, فَاِذَا رَأَيْتُمْ اِخْتِلَافًا فَعَلَيْكُمْ بِسَوَادِ الْاَعْظَمِ Eğer sizler bir ihtilafını görseleriniz, onda köpçülükke ergeşin dedi. Köpçülük tamam bulayım de yaptı. İbn-i Mace rivayet kılgen bu hadis. Şimdi bitti masjidde 100 adam bir kıl namaz okup durgen bosa, bitti iki de yaş bala kirvalı başka şey ibadet kılgen bosa, damla onge tembih böyle be, ateyini kılgen işini kıl, ajdadini kılgen işini kıl, ötken allamalarımızın halede ibadet kıl deyip terbiye verse, o ikitası doğru koyan 90-100 adam hata kılı yaptı değil miydi? Aksinçe damlaga tembih veriş oranıge o şu ikide adamge tembih verin. Bir yaka ki balam namaz okuyapsan eken Allah ibadetini kabul kılsın. Lekin sen ata babamızın yolu da ibadet kılın, tafrika kıma gindi. Ayet yaptılar köpçülük. Ha, tötte mezhab hak diyapsılar o. Tötte mezhab hak. Lekin siz tötte mezhab hak degende ertelep şafi bolup, tüşlükke borgende imam-ı azam bolup, asırge borgende malik bolup, keçkurun hanbeli bolup uhleyin degeni emez. Törte mezhab hak, özünü hududu da hak. Allama Zafer Ahmet Osmani rahmetullahi aleyhi, meşhur alim, İla-us-Sünen eserinin muallifleri, öz kitaplarda ayet edi ki, tört mezhab imamları hakikatten doğru yol ve hidayettedir. Bir yurtta ulardan kaysi birini mezhebe tarqalgan bo'lsa, uning ulamoları ve kitoblari ko'p bo'lsa, ijtihod darajasiga yetmagan kishi, oyat ve hadislardan o'zi mustaqil hukm chiqarishga qodir bo'lmagan kishi uchun o'sha mazhabga ergashmoq vojib bo'ladi, deyapti. Qarang, o'zini mazhabiga ergashish vojib bo'ladi. Abdulhay Laknavi hazratlari o'zlarini Majmuatul Fatova kitoblarida Shoh Valiyulloh Dehlaviyning so'zlarini keltiradilar. U zot shunday degan ekanlar: Hindiston va Mavarnahr yurtlarida Shofiylarni ham, Hanbaliylarni ham, Malikiylarni ham mazhabi tarqalmagan. Boshqa mazhab kitoblari ham yetib kelmagan. Shuning uchun ushbu diyorlarda yashovchi ijtihod darajasiga yetmagan kimsalarga Abu Hanifa mazhabiga ergashish vojib bo'ladi. Makka-i Mukarrama, Madina-i Munawvarada yashovchi kimsalarga unday emas, chunki u yerda barcha mazhablarning imkoniyati bor deb aytdilar. Bu mana gapim emas azizlar, Isxoqjon domlaning gapi emas yoki Rahmatulloh Qorakaning gapi emas. Bu gapni aytayotganimiz butun dunyo tan olgan Valiyulloh Dehlaviy hazratlarining so'zlari. Bizgacha bo'lgan qancha ulamolar bo'lsa, hammasi shu gapni gapirgan. Bizi yurtimizda Imom-i Azam Abu Hanifa rahmatullohi alayhining mazhabiga amal qilib kelingan, bundan keyin ham shu amalda turamiz. Ibn Hajar Asqaloniy degan zot borlar. Majmuul Muassas fil Mu'jamul Mufahhras asari bor. Mana shu asarida yozadilarki, Shofiy bo'lishlariga qaramasdan bu zot aytadilarki, Hanafi mazhabimizni maqtab, Hanafi mazhabida bizning mazhabimizda uchramaydigan mustahkam asosga ega qoidalar bor degan ekanlar. Ibn Hajar Asqaloniy rahmatullohi alayhi. Hozirgi kunda azizlar, dunyo musulmonlarini yarimidan ortig'i aynan Hanafi mazhabiga amal qiladi. Endi o'zingiz o'yling, butun dunyo musulmonlarini yarimidan ortig'i shu mazhabda ibodat qilib tursa-yu, sizni yoningizda turib boshqacha ibodat qilsa, u to'g'ri qilyapti-yu, "Ey, sen u ibodatni qilma" degan domla noto'g'ri qilayotgan bo'ladimi? Nima uchun aytyapmiz? To'rtta mazhabda hammasiga amal qilish deganda unaqa emas azizlar. Xo'p aytaylik, hamma xohlagan mazhabiga amal qiladigan bo'lsa, bizning ibodat masalalarimiz umuman izdan chiqib ketadi. Chunki bitta mazhabda qon chiqsa tahorat ketmaydi degan, bizning mazhabimizda ketadi degan. Bitta uyda otasi bu mazhabda, o'g'li bu mazhabda bo'lsa, biri tahorat ketadi desa, ikkinchisi ketmaydi deydi. Yoki nikohda oling,
nikohni shartlarida ham mazhablarimizda har xil bor. Bir xilgilarda vali, ya'ni qizning otasi valisi yoki valiligini o'rnini bosadigan odam ishtirok etishi shart desa, bittasi ishtirok etishi shart emas degan. Nikohda ham ixtilof bo'ladimi? Yoki savdo bobida yoki boshqa ibora fiqhiy masalalarda mazhablar o'rtasida har xil bor. Endi 4 ta ulfat o'tirgan bo'lsa, biri boshqacha, ikkinchisi boshqacha, ixtilof ko'paymaydimi? Nima uchun bizning yurtimiz doim chiroyli kelgan? Chunki hamma bitta mazhabda ibodat qilgan. Ana shuning uchun ham muhtaram azizlar, bugungi kunda bunaqa yetuk ulamolarimiz qoldirib ketgan merosni saqlab borishlik hammamizning burchimiz. Men iltimos qilardim sizlardan azizlar, Isojon domlamizni yonlarida hammamiz turishimiz kerak. Bitta u emas, hozir hamma masjidda gapirilyapti. Hamma masjidimizda mana shu peshin namozlarida odamlarga gapiryapmiz. Siz otaxonlar biz tomon bo'ling, ko'pchilik tomoni bo'ling, tinchlik tomoni bo'ling, mazhab tomoni bo'ling. Lekin to'tta adashgandi emas. Ularni tartibga chaqirib qo'yaylik. Mana otaxonlar o'tiribsizlar. Qachon ko'rgansizlar mana shunaqa soqol qo'yishdi? Soqollar chiroyli qo'yiladi-da. Meni kechirasizlar-u, hozir agar men "Voy, siz palonchi" deb soqollarni ko'rsatsam, xuddi domlaga qilgandagi bir odoblik bo'lmasin deb ehtiyotini qilyapman. Lekin aslida chiroyli ko'rinishda bo'lishimiz kerak. Ko'rinishimiz ham chiroyli bo'lsin. Urfimizni, odatimizni, millatimizni ham esdan chiqarmagan holda, mana shu yurtdagi ajdodlarimizni qoldirgan oltin meroslarni ehtiyot qilgan holda bolalarimizga yuksak madaniyatni o'rgatib boraylik, dinimizni o'rgatib boraylik. Mana bu halol, mana bu harom. Bolalarimiz ertalab otasini duosini olib, onasini duosini olib ko'chaga chiqishni o'rgansinlar. Ko'chada ketayotgan katta odamni ko'rganda salom berib, assalomu alaykum deyishni o'rgansin. Kechirasiz-u, mana ko'pchilikni ko'ryapmiz. Soqollari uzayib ketib, qorniga tushib qolgan, namoz o'qib, sunnat o'qimasdan chiqib ketyapti. Nega soqolingni bunaqa qilding desangiz, bu sunnat deyapti. Ha, namozni sunnatini nimaga o'qimayapsan bo'lmasa? Faqatgina ixtilof. Faqatgina odamlar orasida ixtilof chiqarish. Bunga yo'l qo'ymaslik kerak. Qayerdagi ixtilof bo'lsa, baraka ketadi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytganlar, "Ey ixtilof qilmanglar, Alloh qalbingizni ham ixtilof qilib qo'yadi" degan. Shuning uchun muhtaram azizlar, sizlardan iltimos, biz hammamiz bir bo'lib mana shunaqa illatlarga qarshi kurashishimiz kerak. To'g'ri yo'lda bo'laylik, ibodatimizni qilaylik, duoyimizni qilaylik, shukronamizni qilaylik, bundan ham chiroyli baraka bo'ladi. Duo qilaylik, Alloh ham hammalarimizga tinchlik, ofiyat va quvvat iymon bersin. Yurtimizni tinch omon, osmonimizni musaffo qilsin. Har xil baloyi ofatlardan Alloh haqqa va jalla o'zi salomat qilsin. Bir rahmatki ya arhamar rohimin. Allohu akbar.